saharlik qilib bo'libman, video montajga o'tirdim. 3 soatli uyqu va sizlar uchun ertalabga yaxshi kontent bilan xursand qilish kimgadir yoqar, kimgadir yoqmas, lekin men sizlar uchun harakat qila beraman yaxshi video olishga. Chunki men shu har bitta kuzatib borayotgan insonni qadrlayman va yaxshi ko'raman. Basharaga ahamiyat bermaymiz. 4 soatli uyqudan chiqqan bashara bu. Assalomu alaykum do'stlarim. Like bosgachasan do'stlar xush kelibsiz. Bugungi videomizga. Bugungi videomizda do'stlar PUBG Mobile. Xullas do'stlar, bugun qiziqarli o'yin bo'ladi. Do'stlar, hammalarga kattakon rahmat videomizni qo'llab-quvvatlab, like bilan addushi rahmat hammalarga. Bo'lmasa, hozir top 3 kommentariy bilan chiqamiz va o'yinimizni boshlaymiz. Xullas bo'ldi, mana to'fi kommentlar ko'rdinglar. Agar sizlar ham mana shunga chiqmoqchi bo'lsangiz, davay kommentariy yozamiz. Bo'lmasa, cho'zib o'tiringiz do'stlar. Cho'zib o'tirishdan nima foyda? Kim ro'za tutayotgan bo'lsa, sabr tilaymiz. Tutayotgan ro'zalar qabul bo'lsa, bo'lmasa do'stlar, biz o'yinimizni boshladik. Xo'sh do'stlar, PUBG Mobile'imizga kirib oldik do'stlar. Tak, bugun nima bo'ladi deb o'ylayotganlar. Bugun prosta tak o'ynaymiz. Prosta tak topadi olmaymiz. Bugun do'stlar challenge bajaramiz. Challenge do'stlar. Xo'sh, men hozir bitta ideya qilib qo'ydim. Ideya o'zimcha tak o'yinda. Ideyalar qidishadim. Xullas, bugun do'stlar challenge'imizda ayrim joylarda loot qilishim mumkin, aruj olishim mumkin. Qanaqa joylarda deyishingiz mumkin do'stlar. Arujlarni, o'sha lootlarni do'stlar, yoki toiletlarda bilsangiz kerak, toiletlarni, o'sha yog'och toilet bor, o'shani oddiy toiletimiz bor, o'sha qir joylarda yoki ko'chalarda turadi, ko'chalarda, masalan, u stol ustida yoki u joylarda ko'chada turadi, bochkani ustida yoki xullas o'sha ko'chada turgan lootlarni loot qilish mumkin. Hech qanaqa uy mumkin emas menga kirish. Uyga kirib loot qilish mumkin emas. Shunaqasi magazindan ham ishlatish mumkin emas. Magazin tangalar yig'ilib qoladi. Magazindan o'sha bu narsa sotib olish mumkin emas do'stlar. Bu qiziqarli challenge bo'ladi menimcha. O'sha uyda mumkin emas, faqat toilet bilan ko'chada loot qilish bo'ldi. Kuh, bo'lmasa ketdik. Xo'sh do'stlar, bu yerda hozir qatga tushiykan, qatga tushiykan. Hozir naqa menga ko'p joylar mumkin emas. Uy dedim men faqat. Uy konteyner mumkinmi? Konteyner mumkin menimcha. Tak, konteynerga tushamiz endi. Tak, bo'ldi, tushamiz. Chip tushmadim, mana bu yerga. Hech chip tushmadi. Bu joylar sizlarga unchalik qiziq emas, o'shaning uchun tez-tez o'tkazib yoramiz. Bo'p, oxsan kallasi chiqasi turibdi. Xullas do'stlar, challenge ko'zgartirish kiritamiz. Kurot keldi, konteyner mumkin dedim, lekin do'stlar, konteyner olib tashlaymiz. Kurot keldi, 5 minutga o'tar o'tmas arujalarimiz ko'payib ketdi. Kamida mana imkoniyat topib oldim. Xullas do'stlar, bu narsa qiziq emas bizga, o'shaning uchun challenge qolsin. Faqatgina toilet mumkin do'stlar. O'shaning uchun bo'ldi, olib tashlaymiz konteyner, qolgan zanjalarni ham vapsho olib tashlaymiz. Faqatgina toilet mumkin. İşte kimdir ot otudu bari? Yoki bot bo'lishi mumkin. Yoki odam ham bo'lishi mumkin. Hoppa, hoppa. Qo'rqitib yuborgan. Taxta bagiga kelgan. Mana bagiga o'tirib ketarmikini? Bo'ldi. Taxta hozir bagiga o'tirsa, сразу osib tashlayman, сразу. Bagini egasini ancha kutdim, lekin vapsha chiqmadi. O'shaning uchun o'zim borishga qaror qildim. Oqsu qusib turgan ekan bu, ya tushunmadim. Shunda ochib keldim, nafaqat kalla qo'ydi. Tak, drop tushyapti, o'sha dropni bir maza qilib olaylik, lut qilib. Tak, tak, tak. Endi burchak bo'lgan uchun chiqish kelmagan bu yerga. Bo'ldi, surdik. Oo, mana salyut qaranglar. Yana drop boru mantı.
yanıp kül bu. Eh eh raç ya. Hoppa. Şun bağlı kim bu? Hatta payda bu oldu. Bu yerde nima bo'ldi? A, bomba dolib ketdim. B, bomba menda o'lib ketdi. C, kelamiz o'lib ketdik. Va oxirgi javob D. 1 kilogram kartoshka necha pul? Xullas o'yinga qaytamiz. Bu yerda men qo'y kallaga o'xshab bombaga yugurib berdim. Uyog'ini o'zingizlar ko'ringlar. Grant'ı yugurdum ama. Vay o boksını. Bu oldu yani bu seferki birinci hoşlanmadı. Şimdi challenge'ımızı. Ozu webşette o mukumaz bugün jöleyken düşüptüm. Şimdi ben hazır. Fakat tuvalet konu. Ve o şey koç adı. Lutlana, lut kılama. Bu oldu. Tak. Tuvaletle kattı. Yok mu tuvaletle? Oo. Birinci tuvalet. O orkası yapar ki. Oldu şu an birinci kvaliydi. Tak. Uy. Şerisi yok. Nope. Vay baksan hiç şerisi yok bu tane. Yaşan. Kupayken bu tane. Oh my. Hoppa birinchi revik yaxshi. Hoppa bot. Yaxshi bo'tdi ultini olamiz. Nima bo'ldi men? Yaxshi. Video. O pritsel. Toiletlarni loot qilib yurganimda Sevnidan otishma ovozi keldi va men o'sha yerga bordim. Tak, o rant gördüm adam o şey tozer. Yoldan ot attı. Otamayım öyle mi? Ah, az hiç yetmedi. Şu depen o kendimge pişeyman buldum. Yağını o ziri korol ile. Ana ana oda. Oh, yaxşı. Sıraz boramız. Bir yılımda yakışıydı bari. Yani ne depo olamam ben ağzı. Bir yılda yakışıkını yürüdüm bari. Bir yılda azap verdim aşkı tersine bari. Bu keçteme tuvaletçin az alın bop geçsem gerek. Hoppa hoppa hoppa. Kale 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 kale. Koçan ni. Koçan ni. Kale kale kale.
Bacani. Deme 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 yere yere. Oy olup valla. Up bantı bot yanı. Beses dolduramız. Yine kutulmagan mehmon Volga'da gap boldi. O'tib ketaqo, o'tib ketaqo. Baxtimga bot Volga'da odam chaqitib qoldi va men aqlli ish qildim. Pachani! Xullas yo'lda ketayotganimda birga bir otishayotgan odamlarni ko'rib qoldim va men ham qo'shildim. Yana bitta ko'ra. Boyaga birga bir otishayotganda birinchisini o'ldirdim, endi ikkinchisini o'ldirgani keldim va qulay vaziyatda kutdim. Xato qilishini to'g'rirog'i. O'lmoshiga o'tiribdi. Tak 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 tak. Yaxshi. Bo'ldi, hozircha yashabdimiz lekin challenge'da. Xafoqsina. Yaxshi. Bo'ldi. Biyoni tozalab bo'lib, biyodan tezda surdim. Hoppa. Man, I've been fearless, I let him feel this. You know I spit it no cap when I killed. This, I'm better hit him with the rest, let him hear this. Where this war tour better be a field trip. Yeah, sack it up and then I double it. No time for mumbling, show him where trouble is.